yalmog'iz kampir bor ekanda yo'q ekan och ekanda to'q ekan burungi zamonda bir cholu kampir bo'lgan ekan bularning bir o'g'li bor ekan o'g'lining bir oltin soqqasi bor ekan kunlardan bir kun tirama bo'lib sovuq tushib qolibdi bular yaylovdan qishloqqa ko'chibdi bolaning oltin soqqasi yaylovda esidan chiqib qolibdi keyinchalik esiga tushib ena ena oltin soqqam qayerda debdi enasi otangdan so'ra debdi bola otasi oldiga borib ota ota oltin soqqam qayerda debdi otasi ey bolam yaylovda qolibdi ola toyingni minib olib kela qol debdi bola darrov ola toyni egarlab ustiga minib yaylovga qarab otini choptirib ketibdi kun ham botay deb qolgan ekan yaylovga borsa bir yalmog'iz kampir bolaning oltin soqqasini o'ylab o'tirgan emish bola kampirni ko'rib qo'rqib orqasiga qaytay desa oltin soqqasini ko'zi qiymabdi shu turgan joyida yalmog'iz kampirdan oshig'imni bering deb so'rabdi yalmog'iz kampir ey bola men o'zim o'lib borayotgan kampirman oshig'ingni olib berguday holim yo'q o'zing toyingdan tushib ol debdi bola toyidan tushishga kampirdan qo'rqib olib ber deyman deb kampirning yaqinrog'iga toyni hezlab boribdi kampir yana o'zim <laughs> o'lib borayotibman senga soqqani olib berishga holim kelmaydi mana o'zing ola qol deb soqqani beriroqqa qo'yibdi bola toyini kezlab kelib oltin soqqani olib qochibdi yalmog'iz kampir dadillanib o'rnidan turib bola orqasidan quvib ketibdi bola toyini choptirib qocha beribdi yalmog'iz kampir quva beribdi ola toy charchab qolib yalmog'iz kampir bolaning orqasidan yetay deb qolibdi oqshom o'tib tong otay deb qolgan ekan bolaning oldidan bir yaxshi to'qimlangan eshak chiqib qolibdi bola toyni shu yerga tashlab eshakka minib yana qochib beribdi eshak ham charchab yalmog'iz kampir yetay deb qolganda bolaning oldidan egar yuganlangan bir yaxshi ot kishnab chiqib qolibdi bola eshakdan tushib otga minib yana qochib beribdi yalmog'iz kampir quvlayveribdi shu kuni oqshomgacha chopib ot ham charchab qolibdi yalmog'iz kampir yana bolaga yetay deb qolibdi bola oldidan jihozlangan nor tuya chiqib qolibdi bola otni shu yerga tashlab tuyaga minib qochibdi kampir quva beribdi shu kuni tuni bilan yurib tuya ham charchab qolibdi yalmog'iz kampir ham yetay deb qolibdi bir joyga borsa yo'lda ko'p poda uchrabdi bola tuyani shu yerga tashlab poda ichiga kirib minay desa hech qaysisi mindirmabdi bolaning ko'ziga bir buzoq ko'rinibdi bola borib darrov buzoqqa minib qochaveribdi kuni bilan <imitation> qochib kuni kech bo'lib qorong'i tushganda kampir yana yetay deb qolibdi buzoq og'zini ochib nafasini yuborgan ekan tuman tushib yalmog'iz kampir bolaning qorasini ko'rmay adashibdi buzoq bolani bir tog'ning kamariga olib boribdi bola buzoqning ustidan tushib belidagi arqoni bilan uni bog'lamoqchi bo'libdi buzoq bolaga mo meni bog'lama men hech qayerga ketmayman men sen bilan jo'ra bo'laman debdi bolaning qorni ochib uyidan beliga o'rab chiqqan nonidan yeb qolganini yana beliga tugib qo'yibdi shu yerda bola bilan buzoq uxlab oqshom o'tib tong otibdi buzoq o'tlab kelaman deb tog' ustiga chiqib ketibdi tog'ga chiqib qarasa tog'ning narigi tomonida katta qo'rg'on atrofi mevazor emish u yerga har yili yozda podshoh ko'chib kelib shikor qilar ekan buzoq o'tlab o'tlab bir podshohning qo'rg'oniga borib qolibdi podshoh qizining qirqta cho'risi bor edi hammasi ham sho'x sho'tanoq qizlar edi buzoqni ko'rib ushlab olishdi ustiga chopon solib minib hovlining ichida u yoqdan yoqqa o'ynay boshlashdi podshohning qizi ko'shkida o'tirib bularni tomosha qilayotsa cho'rilari kelib siz ham buzoqqa mining deyishdi podshohning qizi buzoqqa minishni nomus qilib o'zlaring minib o'ynay beringlar men shu yerda tomosha qilib qarab o'tiraman dedi cho'ri qizlar yana mining juda mingich ekan deb qo'ymagandan keyin ha bir minib ko'raychi deb buzoq ustiga minibdi buzoq hovlining goh u boshiga goh bu boshiga yo'rg'alab yuribdi podshohning qizi ha bu juda yuvoshgina buzoq ekanda deb kechgacha buzoq ustida yuraveribdi kun kech bo'lganda buzoq chopib darvoza oldiga borib bir og'zini ochib nafasini chiqaribdi tuman tushib cho'rilarning ko'ziga podshohning qizi ko'rinmay qolibdi mo mana bu qizni senga olib keldim endi meni so'y ikki ko'zimni bir joyga butun tanamni boshqa joyga ko'm debdi bola buzoqning gaplarini qulog'iga olib buzoqni so'yibdi butun tanasini bir joyga ikki ko'zini boshqa bir joyga ko'mibdi bola bilan qiz ertasi uyqudan tursa buzoqning ikki ko'zi ikkita toza bo'libdi butun tanasi yaxshi bir hovli bo'libdi ravotning ichi har turli kashtali gilamlar har xil jihozlar bilan yasatilgan ekan qiz bilan yigit shu ravotda yashayberibdi yigit ikkita tozi itini ovga olib chiqibdi ovlab borib bir daryo labiga kelib qolibdi qarasa daryo labida yalmog'iz kampir turgan emish yalmog'iz kampir bolani ko'rib qolib qochib suvga tushib ketibdi bola tozalariga ol shu kampirni qo'yma debdi tozalari bolaga qarab biz suvga tushamiz suvning betiga qon chiqsa quvonaver yiring chiqsa yig'layver deb yalmog'iz kampir orqasidan suvga tushib ketibdi oradan ancha vaqt o'tgandan keyin suvning betiga yiring chiqibdi bola yiringni ko'rib yig'layveribdi shu payt suvning betiga qon chiqib daryoning hamma suvi qip qizil bo'lib ketibdi bola quvonib tursa tozisi yalmog'iz kampirning ikki oyog'idan sudrab chiqib qolibdi dushmani o'lib yigit quvonib ravotiga qaytibdi qarasa uyida mehmonlar podshoh qizini izlab amaldonlari bilan kelib qolgan ekan podshoh sevinib qizini to'y tomoshalar bilan bolaga nikohlab beribdi uni o'z taxtiga o'tqazibdi yigit ota onasini ham shu rovotga olib kelibdi chol bilan kampir shunday baxtga erishgan bolasini ko'rib vaxtlari chog' bo'libdi kelindan rozi bo'lib murodu maqsadlariga yetibdi audio nuqta uz internet magazini bolalar va kattalar uchun kitoblar taqdim etadi o'zbek tilida zumrad va qimmat o'zbek xalq ertaklari bir zamonda katta bir soy bo'yida kichkina bir uy bo'lar ekan bu uyda chol uning zumrad degan qizi o'gay ona va uning qimmat degan arzanda qizi turar ekanlar tohir va zuhra o'zbek xalq ertaklari bir bor ekan bir yo'q ekan o'tgan zamonda bir podshoh bor ekan uning farzandi yo'q ekan kunlardan bir kun o'ylab xafa bo'lib o'tirsa o'ng qo'l vaziri so'rabdi ey podshohi olam nega xafasiz davlatingiz bor hamma fuqaro sizning ixtiyoringizda bo'lgandan keyin <imitation> buncha xafagarchilikni nima keragi bor yoriltosh o'zbek xalq ertaklari bir bor ekan bir yo'q ekan <imitation> <imitation> ikkita opa singil bo'lgan ekan kattasining oti gulnora singlisining oti oymumay ekan ikkov quvnab quvnab o'ynashar xoholab kulishar kechasi bir ko'rpada yotishar opasi singlisiga qiziq qiziq ertaklar so'zlab berar ekan alpomish o'zbek xalq dostoni burungi o'tgan zamonda o'n olti urug' qo'ng'irot elida dobonbiy degan o'tdi dobonbiydan alpinbiy degan o'g'il farzand paydo bo'ldi alpinbiydan tag'in ikki o'g'il paydo bo'ldi kattakonining otini boybo'ri qo'ydi kichkinasining otini boysari qo'ydi abdulla qodiriy o'tgan kunlar 1264 ming ikki hijriy dalf oyining 17 yettinchisi qishki kunlarning biri quyosh botqan tevarakdan shom azoni eshitiladir zulfiya saylanma sher va dostonlar kecha jimjit ko'p go'zal kecha qaraysanu suqing kiradi yonadi gul jilmayar g'uncha yellar g'ir g'ir esib turadi rus tilida gans xristian anderson bahor ertagi в открытом море Вода совсем синяя, как лепестки хорошеньких васильков, и прозрачная, как стекло, но зато и глубоко там. Ни один якорь не достанет до дна. На дно моря пришлось бы поставить одну на другую много-много колоколен, чтобы они могли высунуться из воды. На самом дне живут русалки. Жили-были две сестрички. Старшую звали Гульнора, а младшую ой, мама. И были они неразлучны. Вместе играли, веселились, даже спали под одним одеялом. Старшая сестра знала много интересных сказок и охотно рассказывала их младшей. Гафир Шумбала. Народу в торговых рядах. Уйма. В большой чихане Ильхама Чеханчика, что стоит как раз на повороте от молочного ряда к Махали Махкама, играет граммофон. Безумолку звучат старинные песни в исполнении Туйчи Хафиза, Хамракула Кары, Хаджи Абдулазиза или ферганских певиц. Места в чайхане всегда не хватает. Алишер Хамса, Фархот Ваширин. Когда подсчеты кончил Мулькара, сказал он, к делу приступать пора. Он выехал и ехал без помех, ему в пути предшествовал успех. Шло в свите много мудрых зодчих с ним, Шло много мастеров, рабочих с ним. Так ездили они из края в край, Объездили едва ли не весь Китай. Четыре места для дворцов избрав, Четыре скажешь рая, будешь прав. Сергей Бородин, Дмитрий Донской Весенний дождь минул, в монастырях отзвонили к утренне. Солнечный свет засиял по мокрому тесу крыш, По зеленой плесени старых замшелых срубов. Потек в небо сизый и лазоревый дым над Москвой. В заречье орали петухи, По реке плыл лес. Из берега молотки, шлепавшие вальками на портомойных плотах, лавщиков bizning audio kitoblarimizni shahringizdagi do'konlardan so'rang shuningdek siz ularni audio book nuqta uz saytidan ko'chirib olishingiz mumkin mualliflik huquqlari va ular bilan hamkorlik masalalari bo'yicha audio book nuqta uz saytimizda ko'rsatilgan aloqa uchun ma'lumotlar bo'yicha murojaat etish mumkin